Yordaming kerak. Maslahating kerak. Qanaqa yordam? Nima bo'ldi? Juda qiyin, og'ir vaziyatda qolib ketdim. Kreditim bo'ldi? kelyapti. Kredit berishim kerak. Uyimda продукта qolmagan. Unga продукта qilishim kerak. Mashinamni sotib yubordim. Bemoshin qoldim. Og'ir vaziyatda qolib ketdim. Nima qilishimni bilmayapman, jigarim. Siqilma, do'stim. Nimaga men do'sting bo'lib yoningda yuribman? Sen nima deb o'ylaysan? Yur, bizni oldimizda, uyimiz oldida yangi daryo bor. Ana shuni oldiga boramiz. O'zing tashiysan. Men amadan olaman, men ham qiynalib yuribman. Qo'taq. Amiga kirib ket, suvga o'zing tashlab bilar. Гандон.